O'zbekistonda dollar kursi yana ko'tarildi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 1-avgust kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 4 so'mga ko'tarilib, 10912 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 58 so'mga ko'tarilib, 11113 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli pastlagan. Rossiya rublining kursi 4.20 so'mga pastlab, 177.22 so'mni tashkil qildi deyiladi Markaziy bank xabarida.